Ходжели комбинаттан арзан жай chiqib qoldi, do'stlar. 11 marshrutning конечный ida joylashgan, yer maydoni 6 sotikdan iborat bo'lgan, екі xonali плюс кухня miz da bor joyimiz sotuvga qo'yilyapti, do'stlar. Bu yog'imiz atis tarafimiz, keng, toza holatda turibdi. Joyimizning ichki tarafida umuman remont yumushlari yo'q, hamma narsa ishlatilgan, qimmatbaholi qapilar qo'yilgan. O'ng qo'l yog'imizda кухня miz joylashgan. Ko'rib turgan gaz plitamiz qoladi. Bahasi 160 million so'm aytilyapti. Kelishimli, payg'ozi bor. Gaz, suv, tok yog'ida umuman problemasi yo'q. Dokumenti soz. Ko'rib turganingizdek обоy lar bosilgan, натяжной потолок lar ishlatilgan. 90lik kodi bilan 702 32 26 nomerlarına xabarlashib, to'liq ma'lumotlarni olib, savdolashib sotib olsangiz bo'ladi, do'stlar. Videoni shu yergacha ko'rgan hammaga rahmat. Joyimiz unagan bo'lsa, bir dana like bosib, Xo'jelicha tanishlarga tarqatib qo'ysangiz bo'ladi.